Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bugun men sizlarga yangi video tayyorlashga qaror qildim. Yangi sarmoyasiz pul ishlovchi dastur. Bu ajoyib dastur. Bu dasturimizning nomi VKTarget. VKTarget dan birinchi registratsiyadan o'tib olamiz. Registratsiyadan o'tish uchun email, pochta emailingiz orqali yoki boshqa bir Vkontakt, Odnoklassniki, xuddi shunday saytlar profilingiz orqali undan registratsiyadan o'tib olishingiz mumkin. Men Vkontakt orqali registratsiyadan o'tib olaman. Bu menda oldin registratsiya bo'lgani uchun siz uni profilingiz kodi va boshqa данные laringizni yozib registratsiyadan o'tib olasiz. Sizga to'g'ri registratsiyadan o'tib olganingizdan keyin mana xuddi shunday окно paydo bo'ladi. Mana shunday. Bu dasturda xuddi mana shu joyida sizga reklamalar paydo bo'ladi. Bu reklamalardan kanallarga obuna bo'lasiz, like bosib, друзья bu tashlab, xuddi shunday yo'llar orqali siz bu dasturda pul ishlashingiz mumkin. Birinchi kirganingizda sizda xuddi shu joyda reklamalar, задания lar, reklama hammasi задания lar keladi. Va siz xuddi mana shu profil degan profil joyidan siz o'zingizga profilingizni kirgizib olasiz. Shu yerdan qancha ko'p profilda siz o'zingiz kiritib olsangiz, sizga shuncha ko'p задания lar kela boshlaydi. Mana xuddi shunday. Mana подключить, обновить ВКонтакт, xuddi shu joydan o'tib, mana shu joyni bosib, siz VKontaktdagi profilingiz yoki Twitter, Odnoklassniki, Quora, TikTok, xuddi shunday va boshqa kanallar profillaringizdan registratsiyadan o'tib olsangiz, sizga задания lar ko'proq keladi. Bu dasturdan siz реферальный ссылка orqali ham pul ishlasangiz bo'ladi. Реферальный ссылка orqali siz ro'yxatdan o'tsangiz, sizga ma'lum miqdorda bonus, adashmasam bonus beriladi va shu sizni referal ссылка ngiz orqali registratsiyadan o'tgandagi odamlar siz ishlagan доход ni yarmini, ma'lum miqdordagi summasini olishadi. Bundan tashqari bu dastur ajoyib, bu 100% to'laydi. Bu dasturda asosan pul chiqarib olish, hozir ko'rsataman. Mana, "Вывод средства" joyidan "Вывод" tugmasini bosasiz. Ma'lum miqdorda o'zini summasi yig'ilgandan keyin Yandeks, мобильный телефон, WebMoney, Kiwi, Payeer System, AdvCash, shu dasturlar orqali pul chiqarib olsangiz bo'ladi, кошелёк lar orqali. Endi men sal xato va kamchiliklar manda bo'lyapti, chunki yangi, hali o'zim yangi kanal ochganman. Xato va kamchiliklar uchun ming bor uzr. Bu ajoyib dastur. Sizda bu xuddi shu anavilar kelib chiqadi. Bu ajoyib dastur. Xohlasangiz, ro'yxatdan o'tib olsangiz bo'ladi. Bu dasturni ссылка sini video ostida qoldiraman. Реферальный ссылка kerak bo'lsa, реферальный ссылка ham videoni tagida qoldiraman. Va shu bilan videomni tugataman. Sizlarga bu dasturni tavsiya qilardim. Juda ajoyib dastur. Videoga like bosishni unutmang va kanalimizga obuna bo'lib qoling. Siz bilan Sayohat qil kanali bo'ldi.